Assalomu alaykum. Biz har kuni turli plastik buyumlardan foydalanamiz. Yelim xaltalar, suv idishlari, quti va qadoqlar, bir martalik idish tovoqlar va hokazo va hokazo. Xo'sh, ulardan foydalanib bo'lganimizdan keyin nima sodir bo'ladi? Ma'lum bir qismi ariq va kanallarga, daryo va ko'llarga, dengiz va okeanlarga borib tushadi. Bu chiqindilar dunyo miqyosida teng taqsimlanmagan. Suv oqimlari shamol ta'sirida bir joyga to'planib, katta-katta maydonlarni hosil qiladi. Ana shunday maydonlardan biri 1990-yillar oxirida Tinch okeanining shimoliy qismida topildi. Uning hajmi 500 ming kvadrat kilometrdan 1,5 million kvadrat kilometrgacha tashkil etadi. Olimlarning hisob-kitoblariga ko'ra, ularning umumiy vazni 100 million tonnadan ziyodroqni tashkil etadi. Bu ulkan hududni taqqoslaydigan bo'lsak, O'zbekiston hududi 448,9 ming kvadrat kilometrni yoki dunyodagi eng katta orol Grenlandiya 2,1 million kvadrat kilometrni tashkil etadi. Shunchalik katta hududda joylashgani sababli olimlar uni 7-chi qit'a deb nomladi. Bugungi kunda 7-chi qit'a har yili 8 million tonnadan ziyodroq miqdordagi yangi plastik chiqindilar hisobiga tobora kengayib bormoqda. Bu chiqindilar suv va shamol ta'sirida, quyosh nurlari ta'sirida mo'rtlashib, bir-biriga urilishi natijasida mayda-mayda plastik zarrachalarga aylanib bormoqda. Ozuqa zanjiriga ko'ra, mikroskopik mayda zarrachalarni iste'mol qilgan mayda dengiz jonivorlarini yiriklari iste'mol qilib, bu zanjir oxir-oqibat inson qornigacha kelib tushmoqda. Ya'ni dengiz baliqlarini yegan odamlarning ham tanalarida, organizmida mayda mikroskopik plastik zarrachalar aniqlanmoqda. Bu ekologik muammolarning bir qismi xolos. Ular dengiz hayvonlari uchun tuzoq vazifasini ham bajarmoqda. To'rlar, turli xil idishlar, plastik, ayniqsa plastik yelim xaltalar ular uchun o'lim tuzog'iga aylanib, ularning nobud bo'lishiga ham sabab bo'lmoqda. Bu ekologik muammolarning faqatgina bir tomoni. Boshqa tomondan esa plastik chiqindilar quyosh nurlarini to'sib qolishi natijasida dengiz osti olamida ham salbiy o'zgarishlar vujudga kelmoqda. Xo'sh, bu muammoga qarshi qanday qilib kurashish mumkin? Olimlar bu borada ikkita yo'nalishni taklif etmoqda. Birinchisi, suv yuzasida qalqib yurgan chiqindilarni to'plab, ularni qayta ishlash va zararsizlantirish bo'lsa, ikkinchisi, dengiz va suvlarga chiqindilar tashlanishining oldini olish hisoblanadi. Ikkinchi yo'nalishda bugun ko'pgina davlatlarda taqiqlovchi choralar amalga oshirilmoqda. Xususan O'zbekistonda plastik chiqindilarni qayta ishlash bo'yicha esa ko'pgina tajribalar amalga oshirilmoqda. Ularni qayta ishlab, qurilish materiallaridan tortib, kiyim-kechakkacha ishlab chiqarilmoqda. Yaponiyada plastik chiqindilardan stadionlar, katta-katta yirik sanoat obyektlari, aeroportlar qurilmoqda. Ana shunday loyihalardan biri Singapurda amalga oshirildi. Singapurdan 8 km uzoqlikda maishiy va qurilish chiqindilaridan sun'iy orol hosil qilindi. Singapurdan 8 km uzoqlikdagi bu orolga bugungi kunda Singapurda qayta ishlanmaydigan chiqindilar borib ko'miladi. Bu orol daraxtlar va o'simliklar bilan qoplangan bo'lib, insonlar u yerga baliq ovlash yoki sayohat qilish uchun borib turadi. Shu o'rinda dengiz va okeanlar bizdan ancha uzoqda bo'lsa, u yerda to'planayotgan chiqindilarga bizning nima aloqamiz? Yoki ularning bizga qanday salbiy ta'siri bo'lishi mumkin degan xayollar ham tug'ilishi tabiiy holat. Albatta, bu chiqindilarning bizga to'g'ridan-to'g'ri bevosita ta'siri bo'lmasligi mumkin. Biz okeanlarda tutilgan baliqlarni yemasligimiz ham mumkin. Ammo bu dunyoning umumiy ekologik holatiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bu esa bilvosita bizga ham o'z ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Global iqlim o'zgarishi, dunyo okeanlari suvlarining ilishi yoki sovishi natijasi esa bilvosita O'zbekistonga ham, bizga ham ta'sir ko'rsatishi tabiiy holat. Albatta, 7-chi qit'a bizga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmasligi mumkin, ammo u dunyoning umumiy global qiyofasiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bu esa vaqti kelib, asta-sekinlik bilan bilvosita bo'lsa ham bizning yurtlarimizga o'z ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Iqlim o'zgarishi, havoning sovib ketishi yoki isib ketishi, mavsumga xos bo'lmagan yog'ingarchiliklarning ko'payishi, bundan tashqari dunyo okeanlarida suzib yurgan baliqlar ertaga bizning dasturxonimizga kelib tushmaydi deb hech kim kafolat bermaydi. Bundan tashqari plastik chiqindilar nafaqat dunyo okeanlarini, balki bizning ichki suv havzalarimizni ham ifloslantirmoqda. Shunday ekan,
bu mavzuga loqayt bo'lmasligimiz, dunyo minbarlarida O'zbekiston nomidan gapiradigan vakillarimiz orqali dunyo hamjamiyatini ushbu muammoga qaratish, plastik chiqindilar muammosini hal etish bo'yicha jiddiy qadamlar tashlanishiga erishishimiz kerak. Bu o'rinda bizning kichik bo'lsa ham ovozimiz, o'rnimiz bor ekanini unutmasligimiz kerak. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Bu bizning fikrimiz edi. Sizning fikringiz qanday? Bu boradagi fikr va mulohazalaringizni yozib yuboring, biz bilan o'rtoqlashing. Kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.